Greenleaf korporatsiyasining iLife brendi ostida ishlab chiqarilgan ko'p funksiyali kir yuvish gelini obzorini qilib ko'rsataman. Ushbu gelimizni asosiy vazifalari kirlarni toza yuvadi, dog'larni ketkazadi, hidni yo'qotadi, matoni o'zini himoya qiladi va rangini saqlab qoladi. Eng muhimi, ko'rib turganingizdek pH indikatorida testini qilyapman. Ya'ni tarkibida 1 gram ham ximikati yo'q. Bu ko'p funksiyali kir yuvish geli kiyimlarni har kuni qulay va samarali parvarish qilish uchun yaratilgan. Uning yumshoq ammo ta'sirchan formulasi yuqori darajada tozalash xususiyatini matolarga ehtiyotkor munosabat bilan uyg'unlashtirib, kiyimlarning toza, ozoda va yoqimli bo'lib qolishiga yordam beradi. Yengil gul ifori oddiy kir yuvishni tozalik va yangilik baxsh etuvchi yoqimli jarayonga aylantiradi. Hidi butun uyga tarqaladi. Formula kirlarni samarali ketkazish uchun ishlab chiqilgan bo'lib, tolalar tuzilishini buzmaydi va matolarni agressiv moddalar bilan ortiqcha yuklamaydi. Mahsulot xususiyatlari kundalik va dog'larni samarali ketkazadi, kiyimlarga uzoq saqlanuvchi gul iforini beradi. Turli xil matolarni muntazam yuvish uchun mos, mato tolalarini ehtiyotkorlik bilan tozalaydi, fosfatlar saqlamaydi, oqartiruvchi optik moddalar saqlamaydi, to'g'ri ishlatilganda teri uchun ham xavfsiz. Har kuni foydalanish uchun mos. Qo'llash me'yori aktivator tipidagi kir yuvish mashinasida 8 ta kiyimga 30 ml solinadi, baraban tipidagi kir yuvish mashinasida 8 ta kiyimga 25 ml solinadi. Og'irligi 1 kg, yaroqlilik muddati esa 3 yil bo'ladi. Faol tarkibiy qismlari esa sirt faol moddalari, fermentlar majmuasi, yordamchi tozalovchi komponentlar, xushbo'ylashtiruvchi tarkib va konservantlar. Lekin tarkibida ximikat yo'q, hech qanaqa allergiya chaqirmaydi.